Hayajonlanma, Muhammad Hakimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Afsuslar. 1-0, O'zbekiston oldinda. Mana sizga, do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin qandaydir oxirgida Zo'r o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. Darvozabon! Gol! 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 Uzatma. Rustamov Ramziyev. Katta g'alaba. Boya boshqoq qo'ydi. Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Mana shunday. O'zbekiston.